Barchangizga assalomu alaykum azizlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Sizlar bilan men Azizbek Cherry Adem Aster Cho'ponota 50 ada joylashgan avtosalonni menejeri bo'laman. Bugungi videomiz realni mijozimiz olib ketgan boyagi odzivlar, ya'ni qanday moshinlari, qanday yuryapti, mamnunlarmi, rasxodlari hammasi bo'yicha gaplashib o'tamiz. San'at akamiz, assalomu alaykum San'at aka. Xush kelibsiz. Bu kishini o'zi chaqirib oldik azizlar. Sizlarga endi ko'rish uchun, eshitish uchun qanday moshinlari xohlagan mijozlaringizni chaqirib so'rab beramiz. San'at aka, xush kelibsiz. Qandaysiz akajon? Rahmat, yaxshimi? Siz bizlardan qanaqa mashina olgansiz? Ariza 6. Xo'p, Ariza 6 Pro necha yil bo'ldi akajonim? Pashti 2024-yil 16-mayda adashmasam olgan edim. Pashti 2 yil bo'ladi nasib bo'lsa. 2 yil bo'ladi nasib bo'lsa mana. Xo'p. Bu San'at akamiz Ariza 6 Pro o'sha komfort modelini xarid qilganlar. 255 millionlik mashinamizni. O'sha payt esingizda bo'lsa, rasxodlari bo'yicha savollar bergandingiz. Aziz aka, rasxod qancha bo'ladi? Shunday. Men aytgandim. 7-8 litr shaharda degandim, trassada 6 litrgacha yeydi degandim. Bu aka degandi, sizlar faqat shunaqa deysizlar. 8 mi, значит 10 gacha rasxod bo'ladi degandi. Endi siz haqqoniy o'zingizni fikringizni mashina haqida mijozlarimizga aytib bersangiz. Mashin yomon emas, haqiqatan davolman olgan tanlagan mashinamdan. Rasxodlari to'g'ri olganimda shahar ichida 14-15 edi, yoz edi. Konditsioner, apkatka. Birinchi, ikkinchi yog' almashtirganimdan keyin haqiqatan dalniga bir Jizzax borib keldim. Realni rasxodlari 6 ga tushdi. 6-7 ga tushdi. Hozir danli moment 8-7 dan shuni yeyapti. Xo'p, San'at aka, siz bizlardan gaz o'rnatgan edingiz. Gazni ham şeyda qo'yib berganingizdan. Gaz qanday? Muammo bo'lgani yo'qmi? Yo'q, chotki yuribdi. Gazda ham rasxod dalnida polni bak bilan 420 ta yurdim. 430-420 ta. Shaharda ichida 10 ta gaz bilan 90 ta 95 ta yuribdi hozirgi vaqtda. Xo'p. Bironta hali muammoli joylar, xadoylari qanday, ichki bo'yagi funksionali qanday aka? Endi funksiyalari hammasi chotki ishlayapti. Xafa qilmayapti. Xadoydan muammo yo'q. Ilm bo'lmasa. Davolman, mashinadan biron narsasi chiqqan yo'q. Chotki yuribdi hozircha. Keyin San'at akamiz har zamonda bir boyagi azlab yog' masalasi ko'chaga qilmaysizlar, garantiyadan chiqadi, gaz o'rnatishlar bo'lsa o'zimizni qilinglar. Ko'chada 5 xil joyga borsangiz 5 xil narx bo'ladi, arzon tam 8 million, 7 million. Ularga ishonmanglar. Elementarni zapchaslari o'zingiz amin bo'lgansiz-ku, endi zapchaslari original bo'lmasligi mumkin. Bizlarniki har bitta qo'yilgan jihozlarga 1 yil garantiya beriladi. Esingizlardan chiqarmaysizlar. O'sha payt aka olganingizda misol birinchi ощущение qanday edi? Misol endi ba'zilar bilmaydi-da, Cherry nima misol. Zo'r edi. Haqiqatan xursand bo'lgan edim. To'g'risi aytavering, Rossiyada edingiz. Rossiya dedim, keldim. Pozitsiyasidan eng zo'r mana shu menga yoqdi. Oqi. Birinchi qorasini olmoqchi edim. Esingizda bo'lsa qorasi. Keyin atmen qilib oqqa yana nima qildim? Oqni oldim. San'at akamiz o'zi tushunchalari bo'lgan Cherry bo'yicha Rossiyada eng ko'p sotilgan mashinlarimiz Cherry Coupe. Haqiqatan ham o'sha bu yerga kelib, to'g'risi men bu kishi bilan birinchi marta ko'rishganimda endi общий topgan. To'g'ri. So'ragan, "Aqinga mashina bunaqa Azizbek" dedilar. Men bilaman mashinani. Rossiyada ko'p haydaganman. Faqat menga hisob-kitoblarni tushuntirib bering, bo'ldi. Yo'g'ini o'zim bilaman. Osonda. Ba'zi mijozlarga tushuntiraveramiz, bunaqa funksiyasi bor, bunaqa funksiyasi bor. Tayyor mijoz keldilar, to'lovda qildilar, olib ketdilar. Ishonchingiz uchun rahmat aka. Sizga rahmat. Bir kunga chiqarib. Keyin bitta narsa sizlarga ko'rsatay, o'ylamaysizlar, o'z galereyamdan sizga topib bersam, mana bu o'ylamaysizlar, bu fake odamlar chiqaryapti deb mana. Bu odam, men bu bizning rukovoditelimiz, o'sha payt bu kishini qo'llariga beryaptilar mashinani. Vidichimi? Vidichini mana. Ko'rdingizmi? Bitta narsa, har bitta mijozda berayotgan boyagi mashina taqdim qilayotgan paytda biz rasmga, videoga olamiz. Nima uchun? Ular biz Cherry kompaniyasini bir oilamiz a'zosiga kiradi. Har bitta mijoz bilan kontaktimiz bor, aka-uka agarchiligimiz bor. Misol ishimiz tushgan payt San'at akani oldiga boramiz, misol. Ko'p. Shunaqa paytlar zo'r. San'at aka, siz qarindoshingizni olib kelgan
paytlarini ham ayting. Olgandan keyin yana 2 kishi mijoz olib keldilar San'at aka. Nimaga? O'zlari mamnunlar. Undan tashqari o'zlarining qarindoshlari amakivachchangiz edimi adashmasam? To'g'ri. Hozirda jo'ralarda ham bor shu ariza oltidan. Ha. Ko'p 3 ta 4 kishida bor, yaxshi ularga ham yuribdi. Shu ogamdan keyin oldi ular ham. Yaxshi hozircha nimam yo'q. Pretenziya deydimi? Iloyim bo'lmasin akajon. Moshin zo'r, tavsiya qilaman hammaga. Moshin chotki. Xudo xolasa bundan kattaroq pozitsiyasiga harakatdamiz. Xudo xolasa inshaalloh 8 dami, 7 dami shunda yozilgani avvalambor Alloh nasib qilgan bo'lsa olamiz. Lekin arizo ham yomon moshin emas. Tavsiya qilaman hammaga olishlaringizni. Cherry Ademaster. Cherry Ademaster bu katta o'ylarsizlar. Bizani lokatsiyalarimiz ko'p. Toshkentda, Buxoroda, Navoiyda xohlagan viloyatlarga borib, misol San'at aka siz Toshkentga borgan taqdiringizda ham, misol Xudo ko'rsatmasin, moshinangiz buzilib qolgan taqdirda ham bu yoqqa servisga ko'rsatishingiz mumkin. Bepul misol garantiya bo'yicha 5 yillik kafolatga ega, motori, kuzovi, elektrikasi va korobkalarigacha garantiyasi bo'ladi, o'zingiz bilasiz. Azizlar, har bitta mijoz bizlar uchun qadrli. Xohlagan payt kelinglar, chiroyli qilib, chiqarib, tushuntirib, test drayvlarni qildirib, mana bunaqa mamnun mijozga aylanib, bizani oilamizga qabul qilamiz sizlarni. Xo'p, San'at aka, kelganingiz uchun rahmat. Vaqtingizni ayamay, yo'q demasdan keldilar. Malades aka, hurmat qilganingiz uchun rahmat. Sizlarni Cherry Ademaster cho'ponotiga kutib qolamiz. Salomat bo'linglar. Cherryga rahmat, Ademasterga rahmat. Sizga ham katta San'at akajon, rahmat aka, xush kelibsiz. charchamang.